Yaponiya ھۆكۈمىتى خىتاي ۋە روسىيە دېڭىز ئارمىيىسىنىڭ 10 پاراخوتىنىڭ چوڭ قۇرۇقلۇقنى شىمالدىكى خوككايدو ئارىلى بىلەن ئايرىپ تۇرىدىغان تسۇگارۇ بوغۇزىدىن ئۆتكەنلىكىنى ۋە ياپونىيەنىڭ بۇ پاراخوتلارغا ئەگىشىپ ماڭغانلىقىنى ئېلان قىلدى. ياپونىيە ئىچكى كابىنېتىنىڭ مۇئاۋىن باش كاتىپى يوشىخىكو ئىسوساكى مۇنداق dedi. Hökumət Xitay və Rusiya deniz armiyasi paraxotlarının Yaponiya ətrafındakı fəaliyyətini yaxından küzdüdü. Biz Yaponiyanın deniz təvəlliki və hava boşluğu ətrafındakı küzüş fəaliyyətlərimizni qat'iy davamlaşdırırıq. Müstəqil Bosniya-گېرتسېگوۋىنانىڭ tunji prezidenti ئارىلى ئىزەتبېگوۋىچنىڭ vafot bo'lganligining 18 yilligi munosabati bilan poytaxt Sarayevodagi Kovachi qabristonligida marosim o'tkazildi. Amerika Davlat Mudofaa Ministri Lloyd Austin butun kuchi bilan Ukrainaning zamin butunligini qo'g'dash uchun mudofaa iqtidorini o'stiradiganligini aytdi. Ukrainada rasmiy suhbatda bo'layotgan Amerika Davlat Mudofaa Ministri Lloyd Austin, Ukraina Davlat Mudofaa Ministri Andrey Taran bilan Davlat Mudofaa Ministrligida ko'rishdi va hayotidan ayrilgan askarlar xotira sarayiga gul qo'ydi. Rossiya Tashqi ishlar ministri Sergey Lavrov Moskvada Taliban vakillari o'miki bilan suhbatlashishdan ilgari bayonot e'lon qildi. U Rossiyaning hozircha Talibanni rasmiy e'tirof qilmaydiganligini, ularning Afg'onistonda hokimiyat beshiga kelganda bergan va'dasini amalga oshirishini umid qiladiganligini aytdi. U mundaq dedi: Talibanning va'dalari, bo'libmi hukumatning siyosiy va milliy qurilmasiga munosabatlik va'dalar astoydil tekshirildi. Rossiya bilan Misr Shimoliy Afrikadan qayta hosil bo'ladigan manbalar orqali ishlab chiqarilgan energiyani Yevropaga yetkazadigan dengiz osti liniyasi to'g'risida kelishim imzoladi. Rossiya energiya ministri Kossa Sekrekaz va uning Misr energiya ministri Muhammad Shokir Afinada o'tkazilgan marosimda bir tushunish eslatmasi imzoladi. Rossiya Shimoliy Atlantik Ahdi Tashkilotidagi vakillar o'mikining faoliyatini to'xtatadiganligini va Shimoliy Atlantik Ahdi Tashkilotining Moskvadagi aloqalashish ishxonasining taqildiganligini e'lon qildi. Shimoliy Atlantik Ahdi Tashkiloti oldin qatta 8 Rossiya diplomatini qo'g'lab chiqargan edi. Koreya va Yaponiyaning bayonotiga qaraganda, Shimoliy Koreya yangi ballistik boshqarilgan bomba sinovi qilib borgan. Amerika harbiy taraf bayonotida bu sinoqni muqimsizlik harakati deb tasvirladi. Afrika ziyoratini davomlashtirayotgan Turkiya davlat raisi Recep Tayyip Erdo'g'an Angola ziyaratidan keyin Togoga keldi. Erdo'g'an Togoning poytaxti Lomeda rasmiy marosim bilan qarshi olindi.